1, 2, 3 ketdi. Xullas akalar, chimyonlik qadrdonlarimiz bilan Inom kafe muzqaymoq eksklyuziv o'yin qilyapti. Muzqaymoqlarimiz kim birinchi bo'lib yeydigan bo'lsa, Inom kafe tomonidan katta maxsus pitsa va men tomonidan sirli sovg'a va bitta vaucherlarimiz bor. O'yin sharti kim birinchi bo'lib yesa. Ketdi. Qo'llab-quvvatlab turamiz akalar. Akalar, bosinglar aka. Salfetka olib chiqinglar aka. Aka, og'izda qolmaguncha. Chimyonliklar hurmatli bitta like bosib qo'yasizlar videoga. Bosing, bosing. Bosing aka. Qo'llab turamiz akalar. Bosing aka. Aka, qaramang. G'oliblar soni ikkita aytgancha. Bu, ha, bitta oldi akalar urib. Qarta chopib qo'yamiz akalarga. Birinchi o'rin bratan bo'ldi. Nima qalay ekan uka? Yaxshi gapmi? Zo'r aka. O'zim sirli sovg'am bor. Pul mukofoti. Agar hozir menga obuna bo'lgan bo'lsangiz aka. Mani Instagramim yo'q. Yeah. Bo'lganmisiz aka menga? Bo'lganman. Bo'ldi, kutta ko'rsatib. Aka, biz obuna bo'lgan aka, mana Vodiy Proga mana. Aka, bu pitsa o'zingizga aka. Ikkinchi o'ringa aka, vaucher bo'ldi aka. 3000 so'mlik vaucher o'rtoqlar, maza qilib kelib, xohlagan tovaringizni olaverasiz. Bu menga obuna bo'lganingiz uchun aka, mana ko'p ko'rasiz aka. Sog' bo'ling. Bratishka ham harakat qilgani uchun 50 ming so'mlik vaucher beradi. Inom kafedan kelib, bemalol o'rtoqlar bilan kelib, yo'rasiz. Videoni tezda chimyonlik do'stlarga hammasiga like bosib yuborib qo'yasizlar.